Hammaga hormanglar. Bugun biz Bektemir bozoriga kelganmiz, qo'y bozoriga. Ko'rishingiz mumkin. Agarda toshkentliklar bo'lsa, Toshkentga yaqin joydan shunda qo'ylarni olib ketadigan joyi. Narxlari bilan hozir tanishib chiqamiz. Agar kelishga erinsangiz, Zoilondan sotib olsangiz bo'ladi. U yoqda juda ko'p qo'ylar, mollar bor. Sizda bo'ladi. Endi narxlarni bitta tanishib chiqamiz. Aka, bular nechi puldan bo'lyapti? Necha oylik, aka, bular? 3 oylik. Jaydar, o'zimiznikilar, породистый yo'q ichida. Yo'q, aybi yo'q. Aybi boqish kerak bu. Hammasi narxi bir xilmi? Bir xil, kelishamiz. Bozor narx berdimi birontasi yo bermadimi hali? 27dan qilyapti. 27dan. Nechi puldan berib yuborasiz, aka? Uchdan, ha? Nomeringizni ayting, aka. 99lik 620 620 20 03. Aka, nechi puldan bo'lyapti endi bular? 6,5 so'm. Narx berishdimi? Berishdi. Qancha qilishdi, aka? 5 800 000. 5 800 000, ha? Va 9 9 8 oylik manimcha, ha, bular. Bormi uyda yo bitta shumi, aka? Yo'q, uyda bor. Uyda bor, bitta shumi sizda? Ha, hozirgi bitta shu, mana ham bor. Bu ham sizdan. Bularni nechi puldan deyapsiz, aka? 5dan so'rayapman, kami bor. 5dan so'rayapsiz, kam bor, a? Bular necha oylik, aka? Taxminan. 7 oylik. 6-7 oylik. 5-6 oylik. Bu o'zi jaydarilar, manimcha. 97lik, 97lik. Aha. 157, Aha. 87 74. 87 70. Bo'ldi, aka. Aka, nechi puldan deyapsiz bularni? Bular 4,5dan, mana 4,5. 8dan kami bor, mana 4,8. 6dan kami bor. 6dan kami. Nechi pul qilishdi obsatorlarmi? Bozor qanaqa qildi, aka, bularni? Bozor mana buni 42, 42,5 qildi. Mana bularni 39 qildi. 39 qildi. Nomeringiz nechi, aka? 97lik 97lik 411 411 1205. 1205. Nechi puldan berib yuborasiz, aka, misol uchun mana buni? Bu 4,5dan xayr qilib beramiz ozgina. Bormi yana yoki uyingizda yo borishimi? Bor. Bor, a? Ikkita qorasida qaysi biri bo'ladi? Aka, nechi pul deyapsiz bular? 3 300 deyapti, 3 200dan berib yuboramiz. Nechi pul qilishdi? Bozor 3 milliondan qilyapti. Necha oylik, aka, bular? 3 oy 4 oylik. 3 oy 4 oylik, a? Nomeringizni ayting, aka. 95lik 95lik 092 Aha. 05 07. 092 05 07. Doda, nechi pul deyapsiz buni? Xullas, bo'lgani 6 dollar. Nechi pul qilishyapti? Qildi 507. 507 qilishdi. Yoshi nechida buni? Yoshi 2 yashardan sal o'tdi-da. 2 yashar. Bir yildan sal oshdi ozgina. Ha. Nomeringizni ayting. 99lik 99lik 097 Aha. 98 097 98 aha. 74. 74. Nechi pul deyapsiz bularni? 4 million. Nechi pul qilishdi? Bittasini hozir sotdim. Yarasi bor edi, 4 million, 3 800 000 ga sotdim. 3 800 000. Uyda bor, a, yana? Nomeringizni aytib keting. 99lik 99lik 184 184 69 97. 69 97. Nechi puldan berib yuborasiz endi bularni? 3 800 000. Tagilar lekin 4 milliondan. Ular bundan justariroqmi? Sal govdaliroq. Ha. Aka, bularni nechi puldan deyapsiz endi? Bunisini 7 million kami bor. 7 million. Bunisichi? Bular 5,5 million kami bor. 5 milliondan qilishdi berilmadi. Bular 1,5 manimcha yosh yo 1 oy 1 yoshmi? 1 yoshdan oshgan bu. Aha. Mana bular endi tish buzdi. Endi tushib o'zida. Bozor nechi pul qildi, aka, bularni? Mana buni 5dan qilishdi bitta joyga, bermadik. Nechi pul desa berib yuborardingiz manimcha? 5-2dan bo'lsa berib 5 2dan, ha? Nomeringizni ayting, aka. 99lik 99lik 876 876 27 27 27. 27 27.